Jinoyat va huquqbuzarliklarning oldini olishdagi eng samarali usul bu profilaktikadir. Fuqarolarimizning huquqiy ongi va madaniyatini oshirish, hududlarda jamoat xavfsizligini ta'minlash, oilabay, xonadonbay, fuqarobay ishlarni manzilli tashkillashga qaratilgan xonadon profilaktik tadbirlari Farg'ona viloyatining eng chekka hududi hisoblangan So'x tumanida o'tkazildi. Tashkil etilgan xizmat oldi yo'riqnomada ichki ishlar xodimlari, prokuratura, Milliy gvardiya, favqulodda vaziyatlar bo'limi hamda bevosita jinoyatchilik va huquqbuzarliklarning oldini olishga mas'ul bo'lgan tashkilotlar vakillari ishtirok etishdi. Ishchi guruhiga tadbirning maqsadi va amalga oshiriladigan chora-tadbirlar xususidagi ma'lumotlar berildi. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligining farmoyishiga asosan, ya'ni respublika miqyosida 2022 yilning 10-sentyabr kundan 10-oktyabr kuniga qadar xonadon profilaktik tadbiri o'tkazilyapti. Ushbu tadbirni tumanimizda o'tkazish maqsadida bugun yana jamoatchilik vakillari, huquqni muhofaza qilish idoralari, barcha korxona tashkilotlar yig'ildi. Ushbu tadbirni o'tkazishdan asosiy maqsad, ya'ni oila turmush munosabatlari doirasida nizolashib kelayotgan jinoyat va ma'muriy huquqbuzarliklar sodir etganligi uchun ichki ishlar organlari tomonidan hisobga olingan shaxslar bilan olib borilayotgan profilaktik ishlarni kuchaytirish va ularning oilasidagi sog'lom turmush tarzini ta'minlash yuzasidan profilaktik tadbirlari olib borilmoqda. Shu kuni ichki ishlar organlarida profilaktik hisobda turgan shaxslarning xonadonlariga kirilib, ular bilan qayta jinoyat sodir etmaslik borasida tushuntirish targ'ibot ishlari olib borildi. Davomat tadbirlarida tumandagi ta'lim muassasalaridagi holat o'rganildi. O'quvchilarga mashg'ulotlarni sababsiz qoldirmaslik, turli yod illatlar ta'siriga tushmaslik to'g'risida tushuntirishlar berildi. Darsga qatnashmagan o'quvchilarning ota-onalariga nisbatan tegishli ta'sir choralari ko'rildi. Ushbu tadbir davomida mana voyaga yetmaganlar va yoshlar o'rtasida jinoyatchilik va huquqbuzarliklarning oldini olish maqsadida maktablarda doimiy ravishda dars mashg'ulotlariga qatnashmayotgan o'quvchilarni aniqlash, ularni bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etish, ota-onalarini qarovisiz yurmasliklarini aniqlash maqsadida mana maktablarda profilaktik tadbirlar o'tkazilmoqda. 4-sonli maktabda tiq tadbiri, davomat tadbiri o'tkazildi va o'quvchilar bilan profilaktik suhbatlar va tadbirlar o'tkazildi. Bevosita tumandagi 800dan ziyod xonadonlarda pasport viza tartibi o'rganildi. Aniqlangan qonun buzilish holatlari borasida tegishli hujjatlar rasmiylashtirildi. Patrullik yo'nalishlarda jamoat joylarining video kuzatuv moslamalari bilan ta'minlanganligi nazoratdan o'tkazildi. Ta'lim muassasalari, korxona, tashkilotlar va mahallalarda aholi bilan uchrashuvlar o'tkazilib, odamlarning muammolari, ijtimoiy holati o'rganildi. Mavjud muammolarni hal etish, moddiy va ma'naviy jihatdan qo'llab-quvvatlash choralari ko'rildi. Huquq va majburiyatlaringizni bilasizmi mavzusidagi targ'ibot tadbirlari o'tkazilib, huquqiy tushunchalar berildi. Yo'llarda harakat xavfsizligini ta'minlash, ishtirokchilarning yo'l harakati qoidalariga amal qilishlarini nazorat qilish maqsadida reydlar tashkil etildi. 100dan ziyod avtomototransportlar ko'rikdan o'tkazilib, qoidabuzar haydovchilarga bayonnoma rasmiylashtirildi. Bir so'z bilan aytganda, So'x tumanidagi keng ko'lamli profilaktik tadbirlar hududda jinoyat va huquqbuzarliklarning barvaqt oldini olishga, aholi tinchligini ta'minlashga qaratilganligi bilan ahamiyatlidir. Prezidentimizning ko'zi ojiz va zaif ko'ruvchi bolalar uchun ixtisoslashtirilgan maktab-internatlarda ta'lim berish sifatini oshirish hamda ular faoliyatini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga asosan respublikadagi mavjud jami 17 nurli maskan maktablari Ichki ishlar vazirligiga biriktirilgan. Shu kunga qadar barcha maktablarda vazirlik va idoralar bilan hamkorlikda ishlab chiqilgan rejaga asosan ma'naviy-ma'rifiy sport sog'lomlashtirish tadbirlari o'tkazilyapti. Maktab-internatdagi ta'lim tarbiya jarayonini yaxshilash, undagi bolalar uchun yaratilgan shart-sharoitni yaxshilash, mavjud muammolarni yechimini topish va mavjud muammolarni hal etish yuzasidan qator chora-tadbirlar belgilandi va jarayon amalga oshirilish boshlandi. Bolalarni bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etish va ularni iqtidorlarini ro'yobga chiqarish maqsadida ma'naviy ma'rifiy tadbirlar rejasi Ichki ishlar vazirligi va qolaversa Xalq ta'lim vazirligi bilan birgalikda rejasi ishlab chiqildi. Mazkur reja asosida maktab internatimizda qator tadbirlar belgilandi. Bundan ko'zlangan maqsad bolalarni ma'nan va ruhan qo'llab-quvvatlash va ulardagi iqtidorni ro'yobga chiqarish, ularni bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etish, ulardagi bilim ko'nikma malakalarini yanada boyitish mana shularga qaratiladi.
ijodiy uchrashuv davomida Ichki ishlar vazirligi rahbariyati tomonidan sport, san'at va boshqa yo'nalishlarda yaxshi ko'rsatkichlarga erishgan o'g'il-qizlar e'tirof etildi. Tadbirimiz ham bevosita bolalardagi ishtiyoqni ro'yobga chiqarish ularni bir qaysidir yuragini bir chetdagi orzusini amalga oshirish, ya'ni O'zbekiston Respublikasi xalq hofizi Orol Mirzo Safarov bilan ijodiy uchrashuv o'tkazish, Orol Mirzo Safarov bilan uchrashish bizning bolalarimizning qaysidir ma'noda orzusi edi. Ichki ishlar vazirligi tizimiga berilgandan so'ng muntazam tadbirlar o'tkazilish rejalari belgilab olindi. Nafaqat bu ma'naviy ma'rifiy tadbirlar, balki ular bilan sport, kitobxonlik borasida ham Respublikadagi 14 ta ko'rishda nuqsoni bo'lgan bolalar uchun ixtisoslashtirilgan maktab internatlar, bugungi kunda aytganda nurli maskan ta'lim muassasalarini o'quvchilari o'rtasida matonat sport musobaqasi o'tkazildi. Bu ham bolalarga juda katta zavq, shavq bag'ishladi. Shuningdek, inson irodasi va matonati nimalarga qodirligini hikoya qiluvchi Nurli maskan orzulari nomli kitob taqdimoti ham o'tkazildi. Bu kabi tadbirlar barcha ta'lim maskanlarida tashkil etilayapti.